Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar. Bugun 13 yanvar, dollar kursi 1 195. Jonli bozorimizda 1 195 bo'lib turibdi. Bugun so'mni ikkinchi etajini chiqib, 103 magazinni oltinlarni ko'ramiz. Manzura aka, sen brasletlar nedan boshlaymiz? Ipni oladi buni oldi. Tamam. Bu brasletler. Grammini? Ezikler hamma gramından. Gramından hemmesine var. 7'den tartıp 15-20'ye doğru var. 15-20 grammadan bor ekan. Geliştirip veriladi basatdan arzon emas. Endi sirg'alar, to'g'rimi? Sirg'alar komplekt ekan Sırgayla bular, to'g'rimi? komplektler. Komplektlerine kuru sırgasını alsam beraberimiz. Yine yüzüklerini alasam. Hurmatli yurtdoshlar, ko'rib turganlaringizdek, выбор katta: 287, 269, ikkidan ziyod yuzuklarimiz 19, 18 razmer, 284. Sirg'alarni o'zi почти 6 gramm, 5,5 gramma, ana shunday бакинский boyni ko'rib turganlaringizdek, har xil выбор dagi sirg'a yuzuklarimiz bor, komplekt. Xohlasangizlar, to'ya desangizlar, komplekt sirg'asi, trosi bilan birga kredit ham beradi. Bir pasport bilan kelsangizlar ham bo'ladi. So'rab o'tirganlar uchun yana hozir kredit masalasi ham bo'lib turibdi. Gelin ya gelin. Shu ko'rib turgan yuzuklaringiz ham kreditga beriladi shular. Полный bir pasport bilan kelsangizlar bo'ldi. Shu ko'rib turgan yuzuklaringiz hammasi 585 proba, 19, 18 razmerli yuzuklar, 1 grammdan ziyod, 150, 150dan ziyod, 169, ana shunday, grammi har xil. 1 200 000dan arzonroq etib kelishtirib beraveradi. Kelaverasizlar. 103 do'kon. Выбор ko'p. Manzara aytganda, har xil bor ekan. Бакинский deysizlarmi, har xil variant bor. Manzara aka, nechanchi do'kon bu? Sonini aytib qo'ying. 103. magazin. Ese kütüp kalamız. Hürmetli abunachilar, sizlarni ana kredite alamiz, pulim yo'q deb qisinib o'tirmanglar. Bir pasport evazine 100 millionlikka dum beramiz. Sepochka deysizmi, komplekt deysizmi, to'y etchaklar ham qisinmang, kelaveringlar. Ana pasportimiz bilan. Bir pasport bilan chiqadi. Ha, bir pasport bilan ana bir yil deysizmi, 6 oy deysizmi, 2 yil deysizmi, berilaveradi. Ishonch bilan shartnomamiz bor. To'y etchaklari shunda osonat bo'ldi bunda. Ha, osonat narsa. To'ydan keyin aslan kelin bilan kuyov to'layveradi. Ikkinchi etaj, sum. Ikkinchi etaj, yana kelaveringlar. Toza tarafi lekin. Sumimiz ikkinchi etaj. 103 do'kon. Bu yon tarafdan kelsangizlar, sumni chiqish joyi. Bu yon taraf toza tarafi. Kelaverasizlar. Manzura akani nasi, magazini место si shu yerda. Manzura aka, yana kim o'tiradi yoningizda напарник ingiz? Sharafat. Sharafat, Manzura deb kelaverasizlar. Shu yerda variantlar, выбор lar katta.